Assalomu alaykum, akalar, ukalar. Mana bozorimizda 2015-yil ishlab chiqarilgan oq Cobaltimiz chiqibdi. Mashinamizni oyoqlarida to'rtta yumshoq balonlari, yangi balonlari, saka diskalari, ponni mashinamiz шумка qilingan. 260 ming yuribdi, kilometri 260 ming. Keyin chiqadi deyishyapti egalari. Mashinamiz mexanika. Bu salonda holatlari. Кожа чехол lar tikib berishibdi. Keyin chiqarib beramiz deyishyapti. Motorlarimizni holatlari. Konditsionerlari bor. ABS lari bor. Motor holatlari yaxshi, aka, yurish turishlari yaxshi. Ходовка da, dvigatelda umuman aybi yo'q. Aybi yo'q. Вложение yo'q, aka. Bu nechi pul baho aytyapsiz buni, aka? 7400 deyapmiz, sizni подписчик laringizga 7000 ga beraveramiz, aka. 7400 baho aytishyapti ekan, 7000 ga Siz beramiz obunachilaringizga deyishyapti. 7000 ga beraveramiz. Telefon qilishaveradi. Barter Barcha xizmati ham bor. Bankdan qilib tashqari beramiz. Nasiya qilib beraveramiz, a? Berilaveradi. Nomerlarimizni aytib yuboringlar, aka. 88 88lik 034 034 94 94 44. 44 aloqaga chiqarasizlar. Akani o'zlari bilan bemalol gaplashib, ketligini kelishib olaverasizlar.